mana shu beshta narsani to'xtatishingiz beshta narsani hayotingizda kamaytirishingiz sizda tushunarsiz holatdagi bo'ladigan qo'rquvlarni vahimalarni va nevrotiklarni nevrotik buzilishlardan aziyat chekadigan insonlarni

va shularni eng asosiy eng qizig'i manga aytishadida man yomon narsa ko'raman man, man, narsal man chiroyli narsalar ko'raman nima ko'rasan desam sizda qo'rquv xavotir vahima to'xtashi hayotingizda kamayishi uchun o'z o'zidan birdaniga tushunarsiz paradoksal holatda sodir bo'lishini oldini olishingiz uchun siz to'xtatishingiz kerak bo'lgan beshta narsa mana shu beshta narsani to'xtatishingiz beshta narsani hayotingizda kamaytirishingiz sizda tushunarsiz holatdagi bo'ladigan qo'rquvlarni vahimalarni va turli xil turdagi o'sha terlab ketish sovib ketish muzlab ketish tanangizdagi turli xil turdagi bo'ladigan o'zgarishlar taxikardiya holatlari yuragingizni urib ketish holatlarini to'xtatish uchun sizga yordam yoramni o'zimni instagram akkauntimga taklif qilib qolaman instagram akkauntimda judayam ko'p va foydali bo'lgan ma'lumotlarni man bo'lishib boraman youtubega video chiqarish bu ancha vaqt oladigan jarayon hisoblanadi ba'zi bir xil insonlar aytishadi iodala man nima qilay mana misol uchun siz bilan ishlashga bugungi kunda misol uchun sharoitim imkoniyatim yo'q <laughs> degan narsani aytishadi agardaki sizda ham xuddi shunaqa muammo bo'layotgan bo'ladigan bo'lsa mani instagram akkauntimga obuna bo'ladigan bo'lsangiz man mijozlarim patsientlarim bilan ishlaganimdan keyin instagramga insonlarga nimani tushuntirganligim biza nimalani ustida ishlayotganligimiz siz nima qilishingiz mumkinligi haqidagi ma'lumotlarni o'sha insayhtlarni man qo'yib boraman shu sababli ham albatta instagram akkauntimga obuna bo'lishinglarni so'ra qilishimiz kerak bo'lgan narsa hayotingizda orqaga qoldirishni to'xtatishingiz kerak bo'ladi nevrotiklarni nevrotik buzilishlardan aziyat chekadigan insonlarni nevroz bo'lmasa ham o'zi shaxsiy xavotirligi yuqori bo'lgan 'sha личностная тревожность deymiz shaxsiy xavotirchanligi yuqori bo'lgan insonlarni hayoti davomida eng qiladigan katta xatosi va insonni xavotirini vahimasini oshib ketishiga olib keluvchi eng katta narsalardan biri bu insonni qilishi kerak bo'lgan yechishi kerak bo'lgan muhim vazifalarni hamda masalalarni doimiy ravishda orqaga qoldirib kelishi hisoblanadi bugun emas ertaga bugun bormayman ertaga boraman ertaga telefon qilaman ertaga aytaman qilib mana shunaqangi orqaga qoldirish sizni miyangiz sizni ong doimiy ravishda tushunib anglab yetib turadiki siz hal qilishingiz sizdan yechimini kutib turgan narsalar holatlar mavjud va biz bu narsani tezlik bilan yechishga harakat qilmaydigan bo'ladigan bo'lsak biz bu narsani yig'ib yig'ib yigib yigib yig'ib boraveramiz bu narsa kuchayib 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 bizani ham xavotirimiz qo'rquvimiz vahimamiz kuchayishiga nihoyatda katta sababchi bo'ladi oddiy bitta misol aytaman bu narsani hamma boshidan o'tkazgan ekzamengacha bo'lgan toki ekzamenni topshirib bo'lganingizgacha bo'lgan sizni holatingiz bilan va ekzamendan o'tgan holatingizni agardaki eslaydigan bo'ladigan bo'lsangiz osmon bilan yerchalik farq bo'lgan ya'ni sizni oldinda ekzamen kutib turganligi uchun siz o'zingizni yomon his qilgansiz qanaqadir мозngiz qochgan bo'shashgansiz ko'nglingiz aynigan o'zingizni yo'qotgansiz boshqa qilgansiz va ekzamen topshirishingiz bilan shunaqa shu holatlarni birortasi ham sizda qolishni to'xtatadi xuddi shunaqa endi mana shu narsani siz hayotingizdagi boshqa sizdan yechimini kutib turgan narsalarga ham qo'yib ko'ring toki bu, bu narsani yechmagunligingizgacha siz o'ylab siqilib fikrlab shu narsada yuraverasiz yuraverasiz va buni natijasida sizni xavotirligingiz xavotirlilik darajangiz ko'tarilib boradi shu sababli ham orqaga qoldirishni keyin qilaman keyin qilaman deb turib mavjud muammolardan kamchiliklardan holatlardan qochishni to'xtating bo'ladigan bo'lsa biza miyamizni biza psixikamizni ortiqcha stimulyatsiya qilishni to'xtatishimiz kerak bo'ladi stimulyatsiya qilish nima deydigan bo'ladigan bo'lsak sizni o'z o'zidan yo'q joydan sizni xavotiringizni vahimangizni qo'zg'atadigan bugungi kunda hayotimizda judayam ko'p omillar faktorlar mavjud va shularni eng asosiy narsa bu albatta instagram va ijtimoiy tarmoqlardagi o'tirishimiz бесконечный mana bu rils rilslarni misol uchun rils tiktok balobatlari misol uchun tomosha qilishimiz buni nimasi yomon deydigan bo'ladigan bo'lsak o'sha xavotirligi qo'rquvi vahimasi yuqori bo'lgan insonlarni aksariyati o'ziga bo'lgan ishonchi past bo'lgan insonlar hisoblanishadi shu sababli ham siz internetda o'tirganingizda internetda har xil man narsani ko'rganligingizda eng qizig'i manga aytishadida men yomon narsa ko'raman men chiroyli arsalar ko'raman nima ko'rasan desam ana kimnir chet elga borganligini kimidir nimadir ish qilayotganligini million million pul topayotganligini boshqa qilayotganligini ko'raman degan narsani aytishadida va eng qizig'i mana shu narsalarni ko'rayotganligingizda siz o'zingizni boshqa insonlar bilan solishtirasiz tuganmas ravishda бесконечно o'zingizni solishtirasiz va qarasangizki siz hech narsaga ulurayotgnligingiz yo'q u million million pul topishyapti siz qur qolib ketayotgan bo'lganliginiz uchun ham bu narsa sizni holatingizni ortiqcha stimulyatsiya qiladi va ayni damda informatsiya nihoyatda bir xavfli qurolga ega bo'lgan narsada informatsiya sizni e, sizni tinchlantirishi xotirjam qilishi mumkin va ayni damda informatsiya sizni xavotirga qo'rquvga dahshatga solishi mumkin shu sababli ham turli xil turdagi yangiliklar <laughs> xabarlarni o'qishi shu narsalarni o'rganishni to'xtatishimiz kerak bo'ladi siz stimulyatsiyaga yana nima kiradi bo'ladigan bo'lsak turli xil turdagi kofe energetik ichimliklar alkogol nikotin moddalari ham insonni holatini vaziyatini stimulyatsiya qilishi mumkin bo'ladi agardaki sizda shu holatlar bilan siz ham shu narsalarni iste'mol qiladigan bo'lsangiz bu narsadan uzoqlashish nihoyatda katta tavsiya qilinadi o'zingizni holatingizni vaziyatingizni chegaralash cheklash uchun keng narsa bo'ladigan bo'lsa umuman harakatsizlikni to'xtatishimiz kerak bo'ladi siz yarim qadam bo'ladigan bo'lsa ham хотя bir dona bo'ladigan bo'lsa ham nimanidir ustida ishlayotgan nimanidir ustida to'g'irlashga harakat qilayotgan bo'lishingiz kerak bo'ladi agardaki siz ertalabdan kechgacha o'tiradigan bo'ladigan bo'lsangiz ertabdan kechga narsa qilmaydigan bo'ladigan bo'lsngiz boagida ertalabdan kechgacha o'tiribsiz hech narsa qilayotganligngiz yo'q na jismoniy faoliyat bor na aqliy faoliyat bor ertalabdan kechgacha telefonni ko'llaydigan bo'ladigan bo'lsangiz bu bo hech narsaga hech qanaqangi anga olib kelmaydi chunki har bittamiz ham agardai hozir shunchaki prosta o'tirib har xil narsa haqida o'ylaymiz deydigan bo'ladigan bo'lsak bizlani hayolimizga million xil fikrlar hayollar yaxshi narsa ham yomon narsa ham ko'pincha ehtimol yomon narsa qo'rqinchli narsa yoqimsiz narsa og'riqli narsa hayolimizga kelishi mumkin bo'ladi va shu sababli ham bu narsani keraksiz hayollarni fikrlarni oldini olishimiz uchun yagona qilishimiz mumkin bo'lgan narsa bu biz bu bizani nimadir bilan shug'ullanishimiz hisoblanadi to'rtinchisi bo'ladigan yani, bo'lsa bu, bu nutrition ya'ni ovqatlanishimizni to'g'irlashimiz kerak bo'ladi siz tanangizda tanangizga og'irlik qiladigan ovqatlarni narsalarni iste'mol qilishni cheklash va ayni damda to'g'ri ovqatlanish man dieta deayotganligim yo'q to'g'ri ovqatlanishni to'g'ri muta, mutasil mutasil deydimi постоянной to'g'ri va doimiy ovqatlanishni yo'lga qo'yishimiz kerak bo'ladi nevrotikni nevrozdan aziyat chekayotgan insonni vahimasi shaxsiy shaxsiy xavotirliligi yuqori bo'lgan insonlarni uch mahal ovqati kuni haftasi davomida как положено bo'lishi kerak bo'ladi siz ertalab albatta nonushta qilishingiz albatta tushlik qilishingiz va albatta kechki ovqatni yeyishingiz kerak bo'ladi va mana shui orasida turli xil turdagi shakarga shakarni o'zini ichiga oladigan mahsulotlardan cheklash uzoqlanish va nihoyatda kaloriyasi og'ir bo'lgan endi biza osh deymiz там xamirli ovqatlarni yaxshi ko'ramiz men ham yaxshi ko'raman shunga o'xshagan ovqatlarni cheklash bularni nazorat qilish nihoyatda muhim hisoblanadi chunki ko'pchilik insonlar ichadi man o'z uz o'zidan mazam qochishi yomon bo'lishni boshladim deyishganda biza sessiya davomida o'rganamiz aniq ishlaganimizda nima bo'ldi nima qilding boshqa qilding deganimizda o'z o'zidan ko'tarilgan xavotir va vahimasi oshgan bo'lishadi sababi nihoyatda og'ir ovqat yeyishganligi uchun inson mana shu ichiga tanasiga kirgan og'ir ovqatni obrabotka qilib toki hazm qilib qilibua bo'lgan jarayonda insonga havo yetmaydi yuragi urishni boshlaydi o'zini og'ir his qiladi yomon his qiladi va bu insonni holatini vaziyatini yanada og'irlashtiradi shu sababli ham ovqatlanishga nihoyat yaxshi ahamiyat berishimiz kerak va eng oxirgi narsa uzoqni o'ylashni uzoqni fantaziya qilishni to'xtating o'n yildan keyin nima bo'ladi yigirma yildan keyin nima bo'ladi degan kabi fikrlarni hayotingiz qanaqa yomon bo'lib ketishi qanaqa dahshatga tushib ketishi vahoka va hokazo fikrlarni o'ylashni fikrlashni to'xtatishimiz shart va zarur hozirda va ayni damda qilishingiz mumkin bo'lgan o'zgartirishingiz mumkin bo'lgan holatlarni vaziyatlarni analiz tahlil qilib turib shu narsalarni ustida ishlashimiz kerak bo'ladi mana shu beshta narsani siz hayotingizga sekin sekinlik bilan kirgizadigan bo'ladigan bo'lsangiz o'zingizni xavotiringiz shu uh, yuqori darajadagi xavotiringiz uh, anchagina pasayganligini ko'rishingiz guvohi bo'lishingiz mumkin bo'ladi video sizlarga yoqdi foydali hamda kerakli bo'ldi degan umiddaman albatta kanalga obuna bo'linglar o'ziglarni fikr mulohazalaringizni yozib qoldiringlar i hammanglarni o'zimni shaxsiy individual konsultatsiyamda kutib qolaman Bu yerda hamda pastda ma'lumotlar qoldirilgan bo'ladi ijtimoiy tarmoqlarga ham obuna bo'lish esdan chiqmasin sog' bo'linglar salomat bo'linglar